Kredit davom ettirsak, Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun kredit davom ettirsa, 2024-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mexanik mashinamizga turibdi. Hali hech no kilometr yurmagan mashinamiz, 20 ming kilometr yurib turibdi. Bir qator ko'rsatib o'tamiz mashinamizni. Qaranglar. 2024-yil mexanik. 23 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. 23 ming kilometr чехол lar qo'yilgan, poliklari bor, metan gazlar qo'yilib turibdi, monitorlar qo'yilgan, плюс keyin balonlar ham qo'yganlar egalari. Balon ham qo'yganlar. Mashinamiz zo'r narxda qo'yib beramiz. Qaranglar, egalarini o'zlari 10 million so'm bilan kredit davom ettirib ketaversin deb berdilar. Biz sizlarga 11 million so'm bilan shu narsani qo'yib beramiz. Ustuna 1 million so'm qo'yib sotib beramiz. Xullas, 24-yil, hali bir oymi, 2 oy bo'lingan, olinganini to'lolmay turibmiz, qiynalib turibmiz deganlar uchun kredit davom ettirsa, sizlarga beramiz. 11 million so'm, oylik to'lovi почти 5 yil, 5 million so'mdan oylik to'lovi chiqib turibdi. 5 million so'mdan. Biza bemalol kelaverasizlar, hammangizni Qo'shko'pir Baraka Avtoda turadi mashinamiz. Pastda nomer qoldiraman, bemalol bog'lanaverasizlar.